Ko'ringlar, mana bu quloqlarini. O'ta ko'ringlar. Qulog'i uzun uzun mana. Quloqlari ham Dumbalari ham yurak dumba. Assalomu alaykum, obunachilar. Sardorbek. Bugungi Xudo xolasa liniyalik, zoti toza. Bo'ladigan qo'ylar keyin Xudo xohlasa. Xudo xolasa zot yo'nalishiga birinchi partiyaga. Bobur aka, kanalda mehmonsiz aka. Kanalda mehmonmiz. Birinchisiga chiqarganimiz uchun narxni bomba qilib beramiz sizga. Like bosishsa bo'ldi. Like bosib, kommentni portlatib turishadi. Bo'ldi, like bos, komment portlatib, narx qilib berasiz. Narxni o'ta baribir qilib beramiz. Barakasini bersin. Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva Obzor kanalining qadrli va ashaddiy obunachilari. Akalar, Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha оптом chilar, arzonchilar yig'ilgan Tepaqo'rg'onga yetib keldik, Xudo xohlasa. Boburjon akamizni qo'y fermalaridan inshaalloh mana bunaqa chiroyli qo'zi sog'liqlagan akalar, qo'zi qo'chqorlar bor, Xudo xohlasa, hammasidan bor. Videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, ma'lumotni olib beramiz. Videoni albatta oxirigacha ko'ring akalar, Xudo xohlasa videomiz ertaga chiqadi, ya'ni yakshanba dam olish kuniga chiqadi. Xudo xohlasa bemalol ko'rib, like bosib, shu aloqa qilsangiz bo'ldi. Xudoning ko'ringlar bo'ladi. Obunachilar ketdik, endi o'zlaridan ma'lumotni olamiz. Bobur aka, assalomu alaykum. Kelib oldingizmi? Rahmat aka. Kanalda mehmonsiz aka. Kanalga mehmonmiz. Like bosib, поделиться qilib turishadi. Xudo xolasa mana bunaqa qo'ydi. Boshlanishiga Uzunlarni olib kelib turamiz. Yomon emas boshlanish mana. Ko'ringlar akalar, qo'yda sifatli, Xudo xohlasa injiqlaridan. Bular to'qli sog'liqlar, ha? To'g'ri sog'liqlar. 6 oylik bor, ha? Shunaqa. 6 oylik atrofida sog'liqlar Qirg'izistondan Shunaqa. ha, o'tgan 6 oylik, 7 oylik atrofida Qirg'iziston ochiqlik paytida o'tgan, Xudo xohlasa. Sifati zo'rlardan. Sifati zo'r. Yungi nolga olingan, unaqa badani og'riq turmas, badani ham semiz. Mana ushlanchi, mana shuni rangi boshqachasidan bor. Obunachi, ko'ringlar mana buni. Mana. Buni rangini Eti ham qo'yaman. zo'r. Buni kallavoshi. Kallalari ham, Xudo xohlasa, qulog'i uzun uzun mana. Quloqlari ham Dumbalari ham yurak dumba, Xudo xohlasa. Bo'yni tagida sirasi ham bor ekan narigini, ha, shuni bitta ushlangda. Mana ko'ringlar obunachilar. Xudo xohlasa boqaman degan akalarimizga behijro tavsiya qilamiz. Qo'ylar juda injiq ekan. Ko'ringlar, mana buni. Charx qo'ylar, Sardorbek, umuman qo'lga tushmagan. Qo'lga tushmagan umuman. Mana. Mana buni ko'ringlar. O'ta sifati zo'ridan, Xudo Mana xohlasa. quloq oshlari ham. Quloqda ham baldog'i bor, keyin bo'yin tagida ham baldog'i bor. Ko'ringlar, mana mo'jizani haqiqisi. Qo'yavering. Mana akalar. Qachon keldi bular endi? Qachondan beri sizda turibdi? Bular ancha bo'lib qolgan, Sardorbek. Ancha bo'lgan. O'sha ochiq paytda kelgan, o'zingizda turgan qo'y, ishonchli, Xudo xohlasa. Turgan, ishonchli, yeb ich hamma yo'q garantiya. Yeb ichishlariga garantiyasi beriladi obunachilar, hammasi bir qo'ri. Endi buni akalar puli balandroq yuradi-yu, qo'y zo'r. Ishqibozlar o'zi bilishadi. Jaydari qo'yga qaragandan ko'ra, qo'y yaxshi, zo'r akalar. Narxi ham bir, Xudo xohlasa, insof bilan bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Nechi puldan endi? Bir joyga. Narximi? Ha. Sardorbek. Dollarda emasmi ish qilib? Yo'q, dollarda emas, so'mda qo'yamiz. Nechi puldan? Siz kanalingizda yangi. Uchovini olaman desa. Ha? Uchovini bir joyga olaman desa. Uchovini bir joyga olaman, Sardorbek, mayda chudasi yo'q, ag'bag'i ketmaydi. 3 million 8 ming so'mdan yetkazib beraman. Kami nechi pulmi? Kam bormi? Hech kim aytgan sotmagan, kanalda mehmonsiz. Siz ham obunachilar bilish kerak, bir arzonchini nomini olsangiz, arzonchini nomini oling. Telefon qilishsin, u bilan sotib beraman. Barakasi bersin. 3 million 8 ming akalar telefon qilsa, Xudo xohlasa, o'tadigan joyi bor. Ko'ringlar. Endi kimdir endi bittaga ishqiboz bo'ladi, kimdir bittaga sharoiti borda, o'shalarga nima deymiz? Nechi pul deymiz? Ana shu puldan olib ketishaveradi. O'sha puldan olaveradi. Ha. Lekin telefon оптом ga dadil o'tasiz. Qo'shildi, qo'shildi yo'q, hammasini olsa o'tib beraman. Barakasi bersin obunachilar, hammasi olgan, Xudo xohlasa o'tib beriladi. Ko'ringlar qo'ydi. O'tda kiyiklar. Olasizlar, akalar, maza qilib boqaverasizlar. Ko'ringlar. Bundan qo'ydi boqish endi yetmaydi mana. Hammasini olib, qochirib, qo'y, bola olib yursin ham, qo'chqorni zo'rini qo'shsa, bolani ham zo'rini beradi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa zo'rini qo'shsa, bolani ham o'sha aytganlaridek Mana akalar, chiqarib o'sha beradi. maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana ishqibozga behijolat tavsiya qilamiz. Puli qulayroqlari ham bormi? Puli qulaylar, Sardorbek, bundan keyingilariga yana ham puli qulay chiqadi. Oxirgi ko'rib tursa, oxirgi oxirida qo'chqorchalarimiz ham bor. Gap ketdik bunda. Ketdik. Aka, ikkinchi partiya ham lol qoldiradigan, yo'q aka. Ikkinchi partiyaga ham o'sha Mana buni ko'ringlar. ishqibozlarga ta. Faqat ishqibozga, любитель larga deydi-yu. Ha. Ko'ringlar. Bular qo'chqormi, sog'liqmi? Ular ekologiya ham sog'liq. Qo'chqornikiga o'xshaydi, ha? Sog'lig'ida ham shu gripp qiladiganlari. Shunaqa. Ko'ringlar akalar, mana. Mana bu quloqni ko'ringlar. Necha oylik bu, Bobur aka? Bular 3-4 oylik. 3-4 oylik atrofidagi qo'zi sog'liqchalar. Shunaqa. Xudo xohlasa Qirg'iziston hammasi. Hozirgilarni kichkinaliklari. Hozirgilarda singillari. Singillar, Ana. shunaqa. Oyoq pachalari ham akalar, Xudo xohlasa, baquvvat, inshaalloh hisobgarlari ham zo'r. Mana oldi to'shlari ham mana Mana. to'kyapti. Oldi junni olish shart emas. Mana buni ko'ringlar akalar. O'zi to'kyapti, Xudo xohlasa. O'zi to'kadiganlaridan, Xudo xohlasa. Buni доставка si qayergacha? Доставка si uy bo'lsa bo'ldi, yetkazib beraman. Доставка dan muammo yo'q. Muammo yo'q. Mana akalar, ko'ringlar, доставка sidan muammo qilmaysizlar, Xudo xohlasa. Olasizlar, o'zi juni to'laydigan variantda. Kuzgacha to'lab, juni kalta katta bo'lib qoladi. Mana. 3-4 oylik. Bu yildangi bahorga qochadi. Qochadi, Xudo xohlasa. Yemishlari, yo'tallar yo'q, Xudo xohlasa, yemishi zo'r. Bir hafta sinab olishadi. Bir hafta garantiya obunachida mana kallalari ham o'zlarini ko'rib turibsizlar. Rangi ham chiroyli, Xudo xohlasa ishqibozga tavsiya qilaveramiz. Qulog'i juda uzun ekan buni. Ha, qulog'i uzun. Tumshug'idan o'ta ekan. O'tadi, xudo xohlasa. Nechi pul endi buni, Bobur aka, puli? Bularni bo'ladigani 2,5 million so'mdan 5 million so'mga. Yo, bo'ladigan demangda, bir xafa qilyapsiz. Qo'yingiz chiroyli qo'y, xursand bo'ldik, bir narxiga xafa bo'ldik-da, aka, narxiga. Harakat bo'ldingiz. Telefon qilsa o'tib beraman. Telefonda o'tasiz, xudo xohlasa. Mana akalar, telefon qilsalar o'tib berilaveradi. 2 million 500 ming so'mdan xayr emas, kam bor. Kami bor. Kam bor, mana obunachilar. Telefon qilsalar inshaalloh. Bemalol telefon qilib va yo'qsam kelib mana savdo qilib, qiyishib va tortishib. Ha, menga qolsa aka, savdo qilib kelsa yaxshi bo'ladi kelib. Gap yo'q. Mana akalar Kelib ba'zi kelib savdo qilsalar. Ustida ko'rib, Yo'q, endi kimdir bekor ishi, kimdir ishi bor, ishli odam. O'shaning uchun bir sharoit imkoniyati bo'lmasa yetkazib beraverasiz, xudo xohlasa. Beraveraman. Mana obunachilar, sizlarga shans, xudo xohlasa. Endi bugun akalar, bu videomiz ertaga chiqadi. Yakshanba kuni mana hamma dam olish kunida inshaalloh bemalol kelsalar tepasida savdo qilaverasizlar. Ko'ringlar qo'ydi, ishqibozlik bemalol tavsiya qilaveramiz. Ona bola boqaman degan akalarimiz uchun noyobidan ko'ringlar akalar, bolani hozir yashim olyapti. Bitta ko'rsataylik, bolani quloqlarini ushlangda. Mana. Bola sog'liq varianti bular. Bola sog'liq. Bola sog'liq. Ko'ringlar mana quloqlarini. O'ta xudo xohlasa noyobidan. Bu ham o'sha Qirg'iziston, bu hammi? Shunaqa Qirg'iz. Qirg'iziston qo'yi. Buni tishi 4 ta. To'rtta. Kallasini o'zi aytib turibdi-yu, mana buni ko'ringlar. O'zini bolasi ekan, unaqa suvarga emas. Onani junni oldirib qo'ysang bo'laveradi. Oldirib qo'ysa ham bo'laveradi. Biz vaqtimiz bo'lgani yo'q unga. Endi bola boqqan yetti og'irroq. Ha, To'g'risini aytish kerak. Tog'daligida yurgan qo'ylar. Dalani vaji akalar, ko'ringlar. Dalani vaji. Ona ham shu Tiyanshanga tortdigi. Bo'yi necha chiqadi deysiz buni? Bo'yi 85 ga olishaveradi, Sardorbek. 85 ga olishaveradi. Minus shart emas akalar, 85 ga olaverasizlar. Ko'ringlar, xudo xohlasa, qo'yni o'ta rangi chiroylisi, tishi ham yosh, 4 tish varianti, hali bolasini xotirjam olib yursa bo'ladi. Mana, ko'ringlar yonidagi bolani. Bola necha oylik bu? Bola 1 oylik ahvol. 1 oylik qo'zichoq, ko'ringlar. Edilboy ama bola otasi ham yaxshi qo'chqar. Edilboy, mana Edilboy. akalar, ko'ringlar, xudo xohlasa Edilboy ishqiboziga tavsiya qilaman. Sotda ham Edilboy bo'lgan, ona ham Edilboy, bola ham Edilboy. Mana, narxchi Narxi 6 million, 6 million so'm qilib beramiz. Qancha yo'l qo'yib berasiz mana ishqiboziga? Real olin. Telefon qilsa, Ya shunga bir o'tingchi obunachilarimiz. 200 ming so'm o'tib beraman, Sardor. Barakasi bersin. 100 ming, 200 ming. Akalar, 5 million 800 mingga bola sog'liq, lekin rangi chiroyli, ona ham gavdali. Ko'ringlar, xudo xohlasa. Telefon qilsang akalar ishlar bitadi. Dasturyan Samarqandgacha qilib berilaveradi. Bundan keyin qanaqalar chiqadi endi? Bundan keyingi qo'chqorchalar bor. Qo'chqorchalar, Puli yengil qo'chqorchalar. Pul yengil qo'zi qo'chqorlar bor, uni ko'rib turasizlar, ketdik. Biroq yemlab yurishga qo'zi qo'chqor bo'lsin degan obunachilarimiz uchun oxirgi partiyamizga ikkita, to'rtta, oltita. 6 ta. Bitta obunachimizga, ko'ringlar. Obunachingizga. Bu qo'ylar akalar hozir qurbonlikka qo'ylar so'yilib, endi narx tortiladigan joy mana. Hozir buni olib qo'yishmasa ko'tarilib ketadi narxi. Ko'tarilib ketadi. Semiz qo'ylar olib chiqishadi-yu. Ha. O'rniga kichkinaroq, baxт O'rniga- qilgan qo'chqorcha deyishadi-yu. Boqma olishadi, mana puli ham Boqma olishadi. arzon xudo xohlasa. Shunaqa, xudo xohlasa arzon qilib beramiz. Necha oylik dedik yoshini? Bular 7-8 oylik. 7-8 oylik, hammasi qo'chqor, pichmasi yo'q ichida. Pichmasi yo'q, pichmasi yo'q, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, akalar, xudo xohlasa boqaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Bo'yichi bo'yi 70 ha, yuqori Shunaqa 70 plyusga olishaveradi. 70 70 plyusga olaverasiz. Qulog'i ham aksariyat butun. Butun. Mana. Xudo xohlasa. Bir 80% qulog'i butun, obunachilar, lekin qulog'i endi cho'pon insof qo'ygan tug'ma emas. Bitta oq qoyalari kashtan qoralarini, ko'ringlar mana kallalarini, xudo xohlasa. Yemlayman degan akalarimizga behuda tavsiya qilamiz. Vitamin ko'rlar bo'lmagan hali, Bo'lgan, hamma yo'q. hamma yo'q bo'lgan. Bo'lgan. Bu o'zi uyda yemda ham turgan shekilli. Shunaqa pardozi ham Chunki qo'limda, haligi qo'limda turgan. Mana oyoqlarini oldi go'ng bo'lib, haligi o'zi aytib turibdi, yemlayotgan qo'y dehqonchilik desa ham bo'laveradi. Shunaqa. Narxichi buni narxi. Narx Sardorbek oldi qochdi gap yo'q. Bitta bo'shashga. Bitta bo'shashga hammani oldim deganga 3 million so'mdan Xayri bor. jo'nataman, xayri bor qilib beraman. Barakasi bersin. 3 million so'mdan akalar. Endi barra qo'zini ham olyapsizlar 26 27 qilib. Mana 3 million so'mdan 7-8 oylik to'qli qo'chqorlar, to'qlidan ham o'tgan. Mana eski bet. Dona olaman desa 3 million tanlab olamanmi hop? Dona olaman desa 3 milliondan tanlab olishaveradi, kami yo'q. Optim yo'qsa o'tib berasiz. Optim yo'qsa o'tib beraman. Otangizga rahmat. Mana akalar optim o'tib beriladi. Dona ham bo'lsa 3 million so'mdan tanlab olaverasiz. Mana sizlar uchun olsa qulay imkoniyat. Lekin o'zlaring baho berasiz. Otangga rahmat. Bir arzonchi, arzon bo'ldi narxlar deb qo'ysalar, keyingi videolarda yana arzon bo'laveradi, xudo xohlasa. Xohlasa kommentariyani chiroyli qilib yozib, o'zlari fikrlarini olib turishadi. Gap yo'q. Akalar, nomerni ekranga qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar inshaalloh. Kelasi yangi videolar ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga dam olish kuni maroqli o'tsin.